Assalomu alaykum, hurmatli suhbatdoshim. Zeminsa Ahmedovaman. Psixiatr, psixoterapevt, psixolog. Psixomet klinikasining rahbariman. Psixoterapevtik ambulator davolash klinikamizni asoschisiman. 40dan oshiq kitoblar muallifiman va asosan depressiya, nevrozlar, vahima kabi holatlarda ishlayman. Bugun men sizlarga musibat psixologiyasi haqida biroz tushuncha berib o'tmoqchiman. Musibat bu hayotda har bir insonni boshdan o'tadigan bir holat. Kimdir kimni yo'qotadi. Hatto sevgisini yo'qotgan odam ham sevgini yo'qotmaydi, uni ko'madi. Va bu ham bir musibat. Bolaligini yo'qotish, o'smirlikdan voz kechish, katta hayotga qadam qo'yish, voyaga yetganlik etapidan qarilik etapiga o'tish ham, ayollikdan voz kechib, klinikasdan o'tib qarilik, qarib qolgan ayol holatiga o'tish ham bir musibatdir aslida. Va musibatlarning eng og'iri, eng qo'rqinchlisi yaqinlarni yo'qotish. Yaratgan bir o'zining uyini, ishini, sog'ligini yo'qotish ham musibat hisoblanadi va Kubler-Ross degan bir olim musibatni inson qanday yengadi degan savollarga javob berar ekan, musibat 5 ta etapdan iborat deb aytadi. Demak, Kubler Kubler-Ross bo'yicha musibatning 5 ta etapi bor. Avvalo inson musibat haqida eshitganida, ana shu musibatga duchor bo'lganida shok holatiga tushadi. Mana shu shok holatining o'zi agar uzoq davom etgan kasallik, chorasizlik, adolatsizlik, imkonsizlik, ilojsizlik bo'lsa, bu qamoq, bu rak kasalligi, bu tuzalib bo'lmas tana jarohati, avariyalar bo'lsa, shok holati bir muddat qisqaroq va undan keyingi etaplar tezroq bo'ladi. Agar birdaniga eshitsa, bu odam o'lish kerak emas-u, masidi o'lib qoldi. Bu odam unaqa bo'lish kerak emasdi, bo'lib qoldi va inson shok holatiga tushadi. Shok holati 6 soatdan va 2-3 kungacha bo'lishi mumkin. Va undan ko'p shok holati esa kasallik va patologiya hisoblanadi. Shok holatida inson hech narsani bilmaydi go'yo. Bir yashamaydi go'yo. Qotib qoladi go'yo. Bu shok holatda faqat shifokorlar ishlashi kerak. Tez yordam chaqiriladi, shifokor chaqiriladi va bu insonga malakali yordam berish kerak. Shok holatidan chiqdilar. Chiqqan paytda endi inkor etish payti keladi. Shokdan chiqish uchun inson musibatni inkor qiladi. Yo, bo'lishi mumkin emas. Bunaqa bo'lishi mumkin emas. Aldayapsizlar. Kimlar bilandir urushish, kimlarnidir ayblash, kimlardandir xato qidirish, unaqa emas deb o'zini o'zi ayblash holatlari inkor qilish bilan barobardir. Inkor qilish etapida ona bilan farzand, ota bilan farzand, aka bilan uka, boshliq bilan rahbar, qo'shni bilan yonidagisi urushib qolishi mumkin. Chunki inkor etish fazasi u shunaqa ko'rish, fikrlash, orqaga qarab yurish fazasi desak ham bo'ladi. Musibatni bu fazasida sukunat,
o'sha insonni qaysi holatga tushishiga qarab sukunat qilib berish kerak va albatta bu fazada ham shifokorlar ishlaydi. Inkor etish fazasi uzoq cho'zilganida, uzoq payt yo'q unaqa emas, sizlar deyapsizlar degan payt kelsa psixiatrlar va psixoterapevtlar ishlaydi. Yengil holatlarda psixologlar ishlashi mumkin. Va keyingi etap musibatni boshga tushgan og'ir kunlarning keyingi etapi g'azab etapidir. Tortishuv etapi keladi. Tortishuv va g'azab etapi bir-birini almashib kelishi mumkin. Tortishadi inson. Unaqa emas, bu yo'q unaqamikin. G'amga kiradi, yig'laydi, siqtaydi, g'azablanadi, kimnidir ayblaydi, kimdandir o'ch oladi, o'zini ayblaydi, o'zini jazolaydi, yig'laydi, ovqat yemaydi. Qattiq gapiradi, o'zini o'ziga o'zi qattiq gapiradi va mana shu g'azab etapidan keyin, tortish etaplaridan keyin depressiya etapi keladi. Zemin sapa, bu etaplarda bizga nima kerak bor? Nimaga bizga gapiryapsiz? Degan savolga javob. Insonlar bilishi kerakki, sizning yaqiningiz, sizni oldingizdagi qo'shningiz, qarindoshingiz mana shu etaplarni boshdan o'tkazayotgan bo'lsa, qaysi etaplar orqali chiqib ketadi va bu yerda qanaqa malakali yordam berish mumkin? Depressiyada uzoq qolib ketish mumkin. Depressiya insonni ko'zini yumishga, gapirmaslikka, hamma narsadan bezor bo'lishga, uyqusizlikka yoki ko'p uxlashga, kayfiyat yo'qligiga, zavq yo'qligiga, charchashga, toliqishga, dam ololmaslikka olib boradigan og'ir tushkunlik holati hisoblanadi. Ammo biron bir og'ir vaziyat orqali paydo bo'lgan depressiya bu nevrogen depressiya deyiladi va bundan albatta chiqib ketish imkoniyati bor. Depressiyadan chiqish etapi qanaqa bo'ladi? Endi siz mana bu narsalardan voz kechishingiz kerak. Shu insonsiz yashashdan shu hayotingizdagi bo'lgan katta o'pirilish katta muammoli vaziyatni orqada qoldirib bor imkoniyatdan foydalanib yangi o'zlik paydo qilishni depressiyadan chiqishni birinchi belgisi bu qaror qabul qilish. Qanaqa qaror qabul qilinadi? Men boshqa bunaqa yashamayman. Imkon bor. Bunaqa yashashdan charchadim. O'zimni ham ko'mib charchadim degan xulosa kelgan paytda qaror paydo bo'ladi va qarordan keyin o'sha vaziyatni qabul qilish. Qabul qilish. O'sha yo'qotgan insonni, yo'qligini usiz yashashni, yo'qotilgan imkoniyatni, boy berilgan pullarni, musibatga yetaklagan kasallikmi bu, yomon noto'g'ri holatlarmi bu, qamoqmi bu, nima bo'lishdan qat'iy nazar, o'shani qabul qilish va qabul qilib bo'lgandan keyin yangi o'zlik, yangi men, yangi men rusilda yozdim ya, yangi men, yangi o'zlik paydo bo'ladiki, mana shu joyda mana shu 5 ta etap deymiz, ya'ni shu holat birinchi etap bo'lsa,
inkor etish va g'azab, ya'ni ikkinchi etap bo'lsa, xo'p, tortishuv uchinchi etap, depressiya to'rtinchi etap va yangi men hozir qilish etapi beshinchi etap. Buni bundan ham ko'p fazalarga bo'lib tushuntirsa bo'ladi. Men sizlarga qisqaroq tushuntirdim. Nima uchun Zemusa Ahmedova musibat psixologiyasini tushuntirdiz? Men sizlarga depressiyani tushuntirmoqchiman. Depressiya biron bir og'ir musibatga, og'ir stresslarga, og'ir hayot zarbalariga bog'liq ravishda paydo bo'lgan bo'lsa, bu nevrogen depressiya deb ataladi va siz bu holatdan chiqib ketish imkoniyatingiz bor. Depressiyadan chiqib ketmaslikka ham mumkinmi degan savolga javob. Umuman olganda, depressiyadan chiqib ketish uchun psixiatrlar, psixoterapevtlar, psixologlar ishlaydi. Bilasizlar buni. Va depressiyaning nomi juda ham ko'p. Depressiya degani bu o'zlikni ko'mish degan. Bu eski o'zlik bilan yashay olmaslik, qaror chiqarish degan. Men o'zimdan voz kechdim. Diplomiyamni kuchim yetmayapti degani bu depressiya degan. Rak kasalligi, depressiyami? Depressiya. Ya'ni inson chiqa olmayman. Bu holatlardan yechim yo'q deganida ana shu rak va rakoldi kasalliklari, qandli diabet, qon bosim kasalliklari, tanadagi bitmas yaralar, teri kasalliklari, ichki organlardagi bitmas yaralar, oshqozon va 12 barmoq hamda yo'g'on ichakdagi yaralar, proktitlar, parapraktitlar, bularning hammasini tana ko'rinishlari kasallik, miya ko'rinishi esa depressiyadir. Depressiyadan chiqish uchun inson bor imkoniyatidan kelib chiqib, yangi o'zlik paydo qilishi kerak. Demak, siz kechagi holatingizni orqaga tashlashingiz kerak, ko'mishingiz kerak. Orqada yashayapsiz siz kechagi dunyoda. Bu depressiya. Yoki oldinga o'tib ketdingiz, nima bo'lar ekan, boqolmasam-chi, bo'la olmasam-chi, tuzala olmasam-chi. Va qabul qilgan inson o'sha vaziyat dan chiqishga imkoni bor degan insongina depressiyadan chiqib ketadi. Menga juda ham ko'p savol berishadi. Zemusapa, vahima bo'yicha 10 ta, 15 ta video taqdim etgansiz. Ozish bo'yicha video taqdim etgansiz. Nima uchun depressiya va depressiyadan chiqish usullari haqida siz bizga ma'lumot bermayapsiz deb bizga murojaat qilishadi. Mana men bugundan boshlab depressiyani asoslarini, qatdan kelib chiqishini, qaysi holatda insonlar depressiyaga tushishini, depressiyani maskalarini, ya'ni depressiya maskalari bu kasalliklar, bu oshqozon kasalliklari, bu rak va rakoldi kasalliklar, bular hammasi maska bular. Bular aslida depressiya, ya'ni tepa, bosh, ruhiyat, fikrlash, depressiyada uni tana ko'rinishlari esa boshqa nom bilan nomlanyapti. Endi kardiologlar, nevropatologlar, reumatologlar, gematologlar, onkologlar ana shu depressiyani asoratlarini, maskalarini olib tashlash uchun ishlashyapti. Ammo uni ishlab chiqargan zavod, uni ishlab chiqargan miya ana shu depressiv holatda, musibat holatida. Siz musibat holatidan chiqishni xohlaysizmi? Unda bizning
Avvalambor, depressiyadan chiqish uchun mo'ljallangan videolarimiz tomosha qilishni boshlang. Xuddi vahima, panik atakalardek bu holatda ham biz seriyali videolar taqdim etishni boshlaymiz. Va siz albatta depressiyadan chiqasiz demoqchimisiz? Yo'q. Bunaqa demoqchi emasman. Depressiyadan chiqing. Zemin sopa sizga siz albatta depressiyadan chiqasiz demadilar. Chiqing dedilar. Ya'ni bu sizga bog'liq. Qanaqasiga menga bog'liq uxlay olmasam. Qanaqasiga menga bog'liq yig'lashlarimni to'xtata olmasam. Qanaqasiga menga bog'liq qachonki men ertalabdan kechgacha qorong'ixonada miyamda hech vaqo yo'q, faqat yomon narsa bor, yotursan. Siz chiqing. Qanaqa qilib? Avvalambor depressiyadan chiqish uchun oldingizga maqsad qo'ying. Maqsad bor, kuchi yo'q, bilaman. Maqsad bor, ishonch yo'q, bilaman. Depressiyadan chiqishim kerak deyapsiz, bilaman. Dori ichdim, foydasi yo'q deyapsiz, buni ham bilaman. Sayohatga bordim, sanatoriyaga bordim, tabibga bordim, hijoma oldim deyapsiz. Ukol oldim. Nina oldim deyapsiz, buni ham bilaman. Psixologga bordim demoqchisiz, buni ham bilaman. Men kuch topa olmayapman deyapsiz, buni ham bilaman. Unda savol bering, yashashni xohlaysizmi? Yaxshi yashashni xohlaysizmi? Ha deng. Ana shu chiqishingizda birinchi qadam. Ha deng. Faqat ha deng hozir. Ha, depressiyadan chiqishni xohlayman deng. Mana shu birinchi qadam. Istak tug'ilishi birinchi qadam. Xohlayman deng. Bolangiz qarab turibdi. Onangiz qarab turibdilar. Yopilgan nonlar sizga qarab turibdi. Ochilgan gullar sizga qarab turibdi. Hech kim gul bermadi deyapsiz. Alloh har bahorda tog'-tog'larni gulga to'ldirib tashadi-ku. Bu sizga berilgan gullar emasmi? Albatta kesib qo'lingizga berish shartmi? Ko'z ochib qarang. Shu bitta gul gullayapti. Unga nima kerak, zarilmi? Gullamay o'tib ketaversin. Nima qiladi? Rangga vaqt ajratib, gullab, sizga xizmat qilib, mani ko'zimni yoqib nima qiladi? Gulku odam emas-u, yeyish kerak emas, ichish kerak emas. Lekin bitta shu gul depressiyada emas. Gullayapti. Sizchi? Ya'ni birinchi saboqimiz depressiyadan chiqish uchun ha deng. Chiqaman. Chiqishni istayman. Juda ham istab ketdim deng. Va bugun kuni bilan shu so'zni qaytaring. Juda ham istadim. Juda ham istab ketdim depressiyadan chiqishni. Juda ham xohladim. Hamma qator yashashni. Yig'lagis keldim. Shas qilmaydi. Istak ham yig'latadi. Va keyingi darslarimizda siz albatta depressiyadan chiqish uchun kuch topasiz. Yerda tagidagi bitta ajriq asfaltni yorib chiqqan bilasizmi? Siz ham yorib chiqasiz. Bizni kuzatishingiz mumkin. YouTube kanalida Doktor Zebin So o'z sahifasida, veb saytida, Instagram sahifasida psixomet deb nomlaysiz yoki Zebin Sahmedova va Zebin So psixolog deb nomlaysiz. Psixashul degan depressiyadan chiqish, o'ziga ishonch berish kurslarimiz bor. Va Zebin Sahmedovani nasiyaga olingan baxt yoki tushkunlikdan chiqish degan kitobi ham bor. Hamda Telegram kanalimiz va
asosi sizga berilayotgan mana shu vazifalar, videolar birinchi qadamingiz bo'ladi. Undan keyin esa bizga uchrashishingiz mumkin. Dori bilan ham davolash imkoniyatimiz bor. Eng asosiysi sog'ligingizga qayting. Ha deng. Ishoning. Start keting. Depressiyadan chiqishni.